Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan ko'rayotgan aka-uka, opa-singillarimiz qish mavsumi kelganligi munosabati bilan ko'p joylarda gaz bo'lmaydi. Gaz pasayib ketadi. Siz o'tin qidirayotgan bo'lsangiz, mana sizlarga tayyor o'tinlar Buxoro bo'ylab dastavkalar qilib beriladi. Zaldori deysizmi, tut deysizmi, boshqa xil daraxtlardan deysizmi, hammasidan aka-ukalarimizda bor. Telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Bir dona like bosish esdan chiqmasin. Telefon nomerlarini kommentariya qismida qo'yib o'taman. Kommentariyaga o'tib, nomerlarni olib aloqaga chiqaverasizlar.